Salom, sizlar bilan Mirkomol. Keling bugun biz Apple Watch'lar to'g'risida video obzor qilamiz. Apple Watch haqidagi videolarning ko'pi shunchaki quruq xarakteristikadan iboratdir. Natijada esa siz o'zingizga kerak bo'lgan Apple Watch'ni baribir topa olmaysiz. Shuning uchun barchasini biz soddaroq tushuntirishga harakat qilamiz. 2026-yilda 3 ta yangi model chiqdi va keling ularni biz qanday vazifalar uchun ishlatilishini ko'rib chiqamiz. Agar siz Apple Watch dunyosiga birinchi marotaba kirayotgan bo'lsangiz va kundalik hayotda sizga faqatgina ma'lumotlarni olish va uyqungizni nazorat qilish kerak bo'ladigan bo'lsa, sizga Apple Watch SE 3 modelini taklif qilishimiz mumkin. Chunki bu sodda, tushunarli va juda ham qulay bo'lgan Apple Watchdir. Agar sizga zamonaviyrog'i kerak bo'ladigan bo'lsa, ya'ni yupqaroq korpus, yaxshiroq ekran va sog'liq uchun ko'proq funksiyalarni ishlatadigan bo'lsangiz, sizga Apple Watch Series 11 modelini taklif qilishimiz mumkin. Hozircha bu eng universal modellardan biridir va shu bilan birga Series 10 va undan oldingi ayrim modellar ham yaxshi narxda bor bo'lsa, ishonavering, omadingiz bor. Ayniqsa ushbu soatlar narx va imkoniyatlar o'rtasida yaxshi balans izlayotganlar uchundir. Va 3-soatga keladigan bo'lsak, bu Apple Watch Ultra 3 modelidir. Ultra 3 modeli esa bu ko'proq imkoniyatlarga ehtiyoji bo'lgan insonlar uchun yaratilgandir. Sport, uzoq davom etadigan mashg'ulotlar, yuqori avtonomlik, kuchliroq himoya va yanada noodatiy dizayn. Bu faqatgina Ultra modelini nima tanlayotganini aniq biladiganlar uchun mos tanlov hisoblanadi. Rang jihatidan keladigan bo'lsak, universal variant bu kumush rangdir. U kiyimlar va tasmalar bilan juda ham oson moslashadi. O'lcham borasida gaplashadigan bo'lsak, eng yaxshi maslahat bu sotib olishdan oldin ikkala variantni ham taqib ko'rishni maslahat beramiz. Hamma narsa individuallikka bog'liq bo'lsa-da, lekin hozirgi kunda har bir kishi uchun mos keladigan variantlar juda ham ko'pdir. Ularni bizdan, ya'ni MacBro do'konidan topishingiz mumkin bo'ladi. Yangiliklarni o'tkazib yubormaslik uchun sahifamizga obuna bo'ling va o'z fikringizni izohlarda qoldiring va MacBroda ko'rishguncha xayr.